the visionary leadership of President Shavkat Mirziyoyev. I'm very Menimcha bugungi kunda O'zbekiston juda muhim strategik burilish nuqtasida turibdi. So'nggi yillarda prezident rahbarligida mamlakat iqtisodiy liberallashuv, kuchliroq mintaqaviy hamkorlik va yanada ochiq investitsiya muhiti tomon harakat qilmoqda. Bu islohotlar faqat siyosiy darajadagi o'zgarishlar emas, uzoq muddatli barqarorlikka qaratilgan tizimli o'zgarishlardir. Bugun biz iqtisodiy o'sishning barqarorligini, infratuzilmaning rivojlanishini hamda sog'liqni saqlash, ta'lim va sanoat kabi sohalarda modernizatsiyani ko'rib turibmiz. Bu esa O'zbekiston qisqa muddatli natijalarni emas, balki mustahkam poydevor yaratishni maqsad qilganini ko'rsatadi. Biroq mamlakat kelajagining asosiy harakatlantiruvchi kuchi bu xalqdir. O'zbekiston yosh, ambitsiyali va tobora global fikrlaydigan aholiga ega. Agar bu energiya, intizom, innovatsiya va tadbirkorlik tafakkuri bilan uyg'unlashsa, mamlakat o'z transformatsiyasini yanada tezlashtirishi mumkin. Islohotlar imkoniyat yaratadi, ammo aynan odamlar imkoniyatni taraqqiyotga aylantiradi. Shuningdek, Hindiston tajribasidan o'rganish mumkin bo'lgan muhim jihatlar mavjud. Hindistonning o'sish tarixi inson kapitaliga, texnologiya va xususiy tadbirkorlikka kiritilgan investitsiyalar mamlakatning global mavqeini tez oshirishi mumkinligini ko'rsatdi. Rahmat kattakon. Juda ham O'zbekistonni yaxshi ko'raman. Thank you very much. Rahmat kattakon.